Salomu aleyküm. Ota onamna, xotin bola chaqamna, og'irini yengil qilaman va bitta mashina olaman deb musofir yurtda yurgan qadrli obunachilarim, mening hamyurtlarim, do'stlarim, qadrdonlarim. Bugun 30-avgust yurtimizdagi eng arzon mashinalarni ko'rsatishda davom etaman. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Afsuslanmaysiz, mening özüm 100% sizge kefalat beraman. Kanı bulmasam onda bugünkü videomuzunu her doyum gidek Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayımız. Bugün sizlerge en arzon maşinalarını görsatışge hareket kılaman. Video devamında like basıp videonu ahir geçe görüşün gizini sizlerden iltimas kılıp kılaman. Kanı başladık dostlarım. Siz aziz abunacılarımız için eng arzon Nexia. Nexia 1 ishlab chiqarilgan yili 1998-yil. Ushbu mashina Sonus 1.5 motor. Mashina uchun 23 million so'rashyapti egalari. Ushbu mashinaga metan gazi o'rnatilgan. Mashinaning 4 ta balonning holati uncha yaxshi emas. Mashina ham sal ta'mirtarab, lekin mashina yurib turibdi. Ushbu mashinamiz Qoraqalpoqda. Kimda kimga ushbu mashina qiziq bo'lsa, ekranizda ko'rayotgan nomerlarga bemalol murojaat qilib, kelishib savdolashib olishingiz mumkin. 20 millionlar atrofida ham olishingiz mumkin bo'ladi. Kanalimiz nomini aytsangiz, alohida chegirmalar bor albatta. Do'stlarim, videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bitta like, ko'pchilik obunachilarimiz Damazlarni eng arzondan chiqaring deb so'raganlari uchun Damaz 1 ishlab chiqarilgan yili 1996-yil. Ushbu Damazga propan gazi o'rnatilgan. Mashinaning 4 ta balonning holati o'rta. Mashinaning holati ham unchalik ham yaxshi emas, ko'rib turganlaringizdek. Yoq-yoqlarida treshinalar boshlagan, ta'mir talab. Mashinaning zadniy mo'sida ovoz yo'q. Motori va hadavoyi yaxshi deyishyapti egalari. Korobkasiga ham gap yo'q deyishyapti. Ushbu mashina Xorazm viloyatida mashina ilgari taksida xizmat ko'rsatgan. Ushbu mashina kimga qiziq bo'lsa, ekranizda ko'rayotgan nomerlarga murojaat qilib olishingiz mumkin. Mashina o'z egalaridan. Do'stlarim, kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosishni esdan chiqarmang. Ushbu Damaz uchun o'z egalari 23 million so'rashyapti. Kelishib savdolashsangiz, 20 millionlar atrofida olsangiz bo'ladi savdongizni. Arzon Matizlardan so'ragan obunachilarimiz uchun Matiz ishlab chiqarilgan yili 2006-yil. Mashina 2-pozitsiya, metan gazi o'rnatilgan. 4 ta baloni yumshoq yaxshisidan yangi qo'yilgan. Mashina 82 ming kilometr bosib o'tgan. Mashina taksiga tayyor, umuman rasxoti yo'q. Qo'lik chexol qilingan. Ushbu mashina Xorazm viloyatida. Ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilib, kelishib savdolashib olishingiz mumkin. Ushbu mashina o'z egalaridan. Do'stlarim, kimga qanaqangidir mashina kerak bo'lsa, Telegram orqali biz bilan bog'lansangiz, albatta qo'limizdan kelguncha sizlarga mashinalarni topib berishda yordam qilamiz. Xizmatlarimiz hammasi bepul. Hurmatli obunachilarim, ushbu ekraningizda ko'rayotgan mashinani Forza. Ishlab chiqarilgan yili 2014-yil. Ushbu mashinaning bosib o'tgan masofasi 76 ming kilometr. Mashinaning kraskasiga keladigan bo'lsak, 60% bor yo'q-yo'qda deyishyapti egalari. Ushbu mashinamiz Xorazm viloyatida. Mashinaning 4 ta balonning holati a'lo darajada, yumshog'idan yaxshisidan qo'yilgan. Mashinaning hadavoyi va motori yaxshi deyishyapti. Ushbu mashina uchun 35 million so'm so'rashyapti o'z egalari. Egalarining nomerini ekraningizda qoldiraman. Bemalol telefon qilib, kelishib savdolashib olishingiz mumkin. Kanalimiz nomini aytsangiz, albatta alohida chegirmalari bor. Do'stlarim, videoni oxirigacha ko'rib, like bosing. Siz aziz obunachilarimiz uchun Nexia 2 ni yangisidan Dakorga
Ishlab chiqarilgan yili 2012-yil. Ushbu mashinamizning bosib o'tgan masofasi atigi 4800 km. Mashina benzinda. Mashina Donus, lyuks konditsioner, 1.6 motor. Ushbu mashinaga keladigan bo'lsak, bahosi obshi summasi 70 million so'm, 35 million so'm oldindan beriladi. Qolgan pulini 1 yil yoki 1.5 yil davomida bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Ya'ni variantga qiziqqanlar bo'lsa, ushbu mashinaga ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu mashinamiz Xorazm viloyatida. Kanalımız nomini aytsangiz, alohida chegirmalar bor. Bugünkü videomuzda siz aziz obunachilarimizning talab va istaklaringizga binoan Nexia 2lardan ko'proq chiqardik. Ushbu ekraningizda ko'rayotgan Nexia 2 2010-yil ishlab chiqarilgan motori Sonus 1.5 motor. Ushbu mashinaga metan gazi o'rnatilgan. Mashina Xorazm viloyati Xazarrasub tumanida. Mashinaning 4ta balonning holati yaxshi. Ushbu mashinamizning bosib o'tgan masofasi va kraskasi haqida bizda ma'lumot yo'q. Narxi 40 million so'm. Mashina o'z egalaridan bemalol kelishib savdolashib 38-37 millionlar atrofida olsangiz bo'lsa kerak. Do'stlarim, videomizni yoqayotgan bo'lsa, like bosishni esdan chiqarmang. Nexia 2 ishlab chiqarilgan yili 2009-yil. Mashina Donus, prostoy, 1.6 motor. Ushbu mashinaning bosib o'tgan masofasi 166 000 km. Halol yurgani. Ushbu mashina o'z egalaridan. Mashinaning kraskasiga keladigan bo'lsak, orqa eshigida bor faqat. Qolgan yillari radnoy. Ushbu mashinaning 4ta balonning holati yaxshi, yangi yumshog'idan qo'yilgan. Ushbu mashinamiz Xorazm viloyatida. Narxiga keladigan bo'lsak, do'stlarim, 43 million so'm. Yaxshi qilib savdolashib olsangiz, 40 millionlar atrofida olishingiz mumkin. Ushbu mashinaga metan gazi o'rnatilgan. Do'stlarim, kimga qanaqangi mashina kerak bo'lsa, biz bilan Telegram orqali bog'lansangiz, qo'ldan kelguncha yordam qilamiz. Xizmatlarimiz absolyutni bezplatni. Do'stlarim, agarda o'z mashinangizni bizni kanalimizda reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, albatta biz bilan Telegram orqali bog'laning. Opsiyada Telegramlarni kanallarimiz nomerlarini qoldiramiz. Xizmatlarimiz. Albattagi arzon mashinalarimizdan biri Damaz 2. Ishlab chiqarilgan yili 2009-yil. Ushbu mashinamizning bosib o'tgan masofasi va kraskasi haqida bizda ma'lumotlar yo'q. Mashinamizning 4ta balonning holati o'rta. Mashinaga metan gazi o'rnatilgan. Mashinaning zadniy mosidan ovoz kelmaydi. Ya'ni yaxshi holatda i motori va hadavoyi yaxshi. Ushbu mashina Xorazm viloyatida. Ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga murojaat qilib, kelishib savdolashib olishingiz mumkin. Ushbu Damazning narxi 45 million so'm, do'stlarim. Yaxshi qilib kelib savdolashsangiz va bizning kanalimiz nomini aytsangiz, alohida chegirmalar bo'ladi. 43 million 42 millionlar atrofida olsangiz bo'lsa kerak. Do'stlarim, videomiz yoqsa like bosishni esdan chiqarmang. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningiz ostidagi podpisasi tugmasiga. Yil yangiroq Sparklardan ham ko'rsating degan obunachilarimiz uchun Spark ishlab chiqarilgan yili 2015-yil. Pozitsiyasi 1-pozitsiya. Ushbu mashinaga propan gazi o'rnatilgan. Bosib o'tgan masofasi 60 000 km. Halol yurgani. Mashinaning 4ta balonning holati a'lo darajada, yumshog'idan yaxshisidan qo'yilgan. Ushbu mashina uchun egalari 50 million so'm so'rashyapti. Bemalol kelishib savdolashib olishingiz mumkin. Mashina o'z egalaridan. Ushbu mashina Xorazm viloyatida. Do'stlarim, ekraningiz ostida mashinaning egalarining nomerini qoldiraman.
telefon qılıb kelişib savdolaşıb olaşıngiz mümkün bolad albatta. Ushbu ekranizda ko'rayotgan mashinamiz Nexia 2. İşləb çıxarılgan yılı 2010-cu il. Mashinaning motor qismiga kelsak, Donus 1.6 motor. Ushbu mashina prostoy. Gidravlika rul. Metan gazı o'rnatilgan 100-talik balon. Bosib o'tgan masofasi 85 000 km. Kraskasiga keladigan bo'lsak, radnoy deyishapti egalari. Kraskasi yo'q, ya'ni ushbu mashina uchun 47 million so'm so'rashapti. O'z egalaridan ushbu mashina Xorazm viloyati Urganch shahrida. Mashinaning salon qismiga kelsak, chexol polig yaxshisidan qilingan, mashinaga 4 ta yumshoq balon qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizdek, mashinaning holati a'lo darajada. Bemalol kelishib savdolashib olishingiz mumkin. Like bosishni ham unutmang do'stlarim. Siz aziz obunachilarimizning talab va istaklaringizga binoan Nexia 3 dogovorga, ya'ni variantga ishlab chiqarilgan yili 2019-yil. Ushbu mashina avtomat korobka. Mashina benzinda, bosib o'tgan masofasi 11 000 km. Halol yurgani. Mashinaning 4 ta balonning holati a'lo darajada, yumshog'idan qo'yilgan. Mashina hali yap-yangi, zapaskalari yerga ham tushmagan. Polik chexol yaxshisidan qilingan. Ushbu mashinani olish uchun oldindan 40 million so'm berilsa, qolgan 60 million pulini 3 yilga kredit davomida to'lasangiz bo'ladi. Ya'ni umumiy bahosi 100 million so'm, oldindan 40 million so'm bilan olishingiz mumkin. Do'stlarim, ushbu mashinamiz Xorazm viloyatida o'z egalaridan. Faqat realni oluvchilar qo'ng'iroq qilsin deb iltimos qildi egalari. Ko'pchilik obunachilarimiz Gentra'dan ko'proq chiqaring deganlari uchun siz aziz obunachilarimiz uchun Gentra ishlab chiqarilgan yili 2014-yil, pozitsiyasi 1-chi pozitsiya Euro, avtomat korobka. Bosib o'tgan masofasiga keladigan bo'lsak 90 000 km deyishapti egalari. Ushbu mashinaning 4 ta balonning holati yaxshi, yumshog'idan qo'yilgan. Ushbu Gentra avtomashinasiga metan gazi o'rnatilgan. Mashina ko'rib turganlaringizdek holati a'lo darajada. 85 million so'm so'rashyapti ushbu avtomashina uchun egalari. Ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilib savdolashib olishingiz mumkin.